Assalomu alaykum. 36 ga 137 ni man hozir sizlarga video qilib beraman. Yo'llarni ochib qo'ydi, kesimlarni qaranglar. Diski akalar ideal qilib kesib qo'ygan. Arra o'ynaganlari yo'q, xudo xohlasa. Yel akalar, holati вообще zo'r. Hozir metramni qo'yamiz. Metr qo'yib ham ko'rsatib beraman. Mana bu yerdan qo'yamiz hozir. 36 ga kelgan. 38 ko'rsatyapti, xudo xohlasa. 38 dan 38, 39. Eng kami shu 35 ko'rsatyapti. Bu yoradan ham o'lchaymiz. Kesimlari zo'r, xudo xohlasa akalar. 38 ko'rsatyapti. Yel, сухостой. Yel, lekin xudo xohlasa holati вообще ideal. Kesimlarni ko'rasizlar. Arra o'ynab ketgan joylari yo'q. Kim kerak bo'lsa yozinglar, murojaat qilinglar. 1 2, xudo xohlasa 2 propiska inshaalloh bor.